Assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz va yurtdoshlarimiz. Bugun 2026-yil 12 aprel, haftaning bozor kuni. Xorazm Putmak mol bozorindamiz. Mol bozorini ko'rsatib o'tamiz, Xudo xolasa, qo'ldan kelgancha. Shu mehnatlarimizni qadrlab, bir-bir layklar bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Qancha so'm bo'ldi bu kichamiz? 13 million aytdilar bu kichamiz. So'radilar mali. Necha so'mga so'radilar? 11 million so'ralibdi. Savdolarınız bersin. Bu necha so'm bo'ldi bu? 15? 15 million aytilgan uni ajarimiz. So'radilarmi hali? 11,5 million so'mga so'ralibdi. Nodir, necha so'm bo'ldi bu? Bu kichamiz. 13 million aytilgan bu kichamiz. So'radilarmi hali? Yo'q. Hozircha so'ramabdilar. Değil. Başka olup değil. Boshqa yo'qmi ya? Yok, birisi kaldı şu. Birisi kaldı mı? Ben hemen gelişi. Nomerini aytib o'tasan. 97'de 97 362 362 92 03. 92 03 uylar pitnakli semiyada savdolarınızı bersin. Qancha so'm bo'ldi bu? 12 12 million aytilgan uni ajramiz. So'radilarmi? Necha so'm? 11,5 million so'm so'ralibdi. Telefon nomer qaldirasizlarmi sotilmasa? Ayting. 97 97 ne? 516 516 12 87 Uynidan. Bittagi energiya bo'yicha savdolarimiz bersin. Kamil, qancha so'm bo'ldi bu? Assalomu alaykum. Qancha so'm bo'ldi? 10 deb turibmiz, 10. 10 million aytilgan o'najonimiz. So'radilar mangali Kamil bu? So'radilar mı? Evet, 9'u so'rab qo'ydi. 9 million so'm so'rabdi. Necha bo'lsa beramiz endi buni. 9,5 o'tsa beramiz, Xudo xohlasa buni. Nomer qaldirasizmi? Koronavirusga o'qil urilgan, o'qillar olingan bo'lsa. Ha, vaksina atalgan ekan. Tayyor. Sog'lig'i joyida. Nomer qaldirasizmi Kamil bu? Nomer, telefon nomeri. 97'den 97'dan 361 0181. 0181 uylari putnak istamakdaman. Savdolarınız bersin deymiz. Rahmat, sog' bo'ling. Qancha so'mdan bo'ldi bular, Umurbek? Sog'liq yaxshimi? Necha so'm? 13,5 ekan. 13,5 million aytilgan uy kichamiz. So'radilarmi? Yo'q, bozorda bilmayman. Bir million 7 million 200 bo'lsa beramiz. 7 million 200 ekan bu bitar. Unazimi? 12,5 7 million 200 qaytib olib beramiz buni. So'radilarmi hali bu kichkina? Yo'q, hech. 5 Hozircha so'ralmoqda. Bir odam so'radi. 5 million bir odam so'radi. Nomerlar ham aytib o't. 94'dan 94 316 316 97 87. 97 87 uylar Putnak Axun Boboyev savdolarınız bersin deymiz. 13 million aytilgan uni ajarimiz. Savdo yo'q hozircha bozorimiz. Qancha so'm bo'ldi bu? 14 million. 14 million aytilgan uni ajarimiz. So'radilarmi hali? 11 million so'ralibdi. Necha bo'lsa beramiz endi. Nomer qaldirasanmi? Nomer qoldirmaydi ekanlar, savdolarimizni bersin deymiz. Necha so'm bo'ldi bu sig'ir? Bo'ldi, mol olamiz. Necha so'm bo'ldi? 17'de. 6 oylik bo'g'oz ekan molimiz. So'radilarmi hali? So'radilarmi? Necha so'm? 14'de. 14 million so'ralibdi. Nechalanchi bolasi? Ikkilanchiga bo'g'oz ekan. Nomer qoldirasizlarmi? Nomer, telefon nomeri. Bo'ldi. Nomer qoldirmaydi ekanlar. Savdolarimizni bersin. 18 million aytilgan sig'irimiz bo'g'oz. Nechalanchiga? Ikkilanchi bolasi ekan. So'radilar hali. Necha zamon? Aniq bahasini so'rab turganlar yo'q. Nomer qoldirasizmi? Nomer. Nomer qoldirasizmi ya? Telefon nomer qoldirasizmi? 97'den 97dan 752 752 0873. 0873. Oxunboy aytmadingiz? Nega Oxunboy? Berdi. 18 million aytilgan qora o'kishamiz. Hozircha so'ralmabdi. Yeme koyadırıyor, koyadırıyor, prinsiple bir öyle rahatlıkla 23 million aytilgan o'kizimiz. So'ralmadi. Hozircha so'ralmabdi. Arka görünüşleri. Necha so'm bo'lsa berasiz? 20 deb o'ssa beriladi ekan. Nomer qoldirasizmi? Telefon nomeri. 88dan 475 19 90 uy neydi? Uy pitnak tush bo'lsa savdolarimizni bersin deymiz. Xonalar, mollar bugun bordan sig'irlarimiz, lekin ho'kizlarimiz kam. 23 millionlik ho'kizimiz bor. Qolganlar kichkinaroq ho'kizchalar. Eng katta ho'kizlar yo'q.